Harbiy vatanparvarlik oyligi doirasida poytaxtimizdagi G'alaba bog'i yodgorlik majmuasida O'zbekiston Respublikasi Mudofaa vazirligi hamda mudofaaga ko'maklashuvchi vatanparvar tashkiloti hamkorligida madaniy-ma'rifiy tadbir tashkil etildi. G'alaba bog'i yodgorlik majmuasiga 200 nafardan ortiq o'quvchi yoshlar, harbiy xizmatchilar, vatan tayanchi otryadi a'zolari, nuroniy va faxriylar tashrif buyurdi. Dastavval mehmonlar vatanparvar tashkilotining sport texnikalari ko'rgazmasini tomosha qildi. Vatanparvar tashkiloti o'zining sport seksiyalari, to'garakli ko'rgazmalari bilan ishtirok etmoqda. Bu yerda yoshlar tashkilotimizning avtokross, motokross, karting, duatlon, yozgi biatlon, pnevmatik qurollardan o'q otish, modelizm sport seksiyalari faoliyati bilan yaqindan tanishib, murabbiylarning master-klass mashg'ulotlaridan bahramand bo'lishdi. O'g'il-qizlar katta qiziqish va ishtiyoq bilan bog'dagi eksponatlarni ko'zdan kechirib, so'ngra Shon-sharaf davlat muzeyi bilan tanishdi. Tadbir davomida 3 avlod uchrashuvi ham o'tkazildi. Faxriy ustozlar mehnat faoliyati davomida to'plagan boy tajribasi, yoshlik davridagi qiyinchiliklar, hozirda o'zlariga ko'rsatilayotgan hurmat-ehtirom haqida dil so'zlarni mimi fikrlarini bildirdi. Mudofaa vazirligimizda, mudofaamizda xizmat qilayotgan shu faxriylar o'z hayotini va qurolli kuchlarda qanday tashkil etilishini aytib berib, ma'lumot yetkazishimiz yoshlarimiz yaxshi insonlardan o'rnak oladi. Yaxshi insonlardan o'rnak olgan yoshlarimiz kelajakda vatanimizni himoyasi yu aholimizni osoyishta hayotini saqlashga o'z hayotini bog'ishlar, bilimlarini ham bag'ishlashiga ishonchimiz komil. Tadbirda katta-katta general polkovniklar, general mayorlar qatnashdi. Biz ulardan ko'p narsalarni o'zimizga oldik. Yaxshi o'qib, namunali huquqimiz bilan vatanimizga o'z hissamizni qo'sha olamiz. Katta bo'lganda vatanimizni himoya qilib, sadoqat bilan xizmat qilamiz.